Барды қаре. Жүдде ем чырайлы жой екен. Шыны сізге абер авады, ме дейсіз? О, барк соға қалайыз. Енді күзді гүл емес, барк болады. Гүл құрып қапты, көрдіңіз. Екен жүдде ем чырайлы. Бұл кинотеатрге кірішіні ұзы инсонге зақ берер екен қарайын. Афишаларыны қарайын, рәң барайынлігені қойыл қойыл. Керен, саламлаш боламыз. Ха, біз дәстүрімізді башлашымыз керек. Ассаламу алейкум, әзізлер. Милли телеканалда Сайрус лайқасы башланды. Ассаламу алейкум, телетомашибирлер. Сізлер білен, яны мен де башламақ чейдім. Дұрданы юғы еді. Лекен Құндысхан келділер. Майлені мәмі қылардым. Біз екеліміз бүгін, әжіне бір қыл кейін болдық. Өйлеміз ке фікірләшеріміз, қарашларымыз қан бір қыл болады. Ва бүгін, әзізлер, Алишер Новой номыдаге кино сарайны біргелікті сайыр қыламыз. Панорамаға келдік дейін, он сороқлы. Тоғыр, тоғыр. Баршамыз үшін севімлі таныш болген панорама кинотеатры. Демек, ұшбу кинотеатрны қар бір бұршағыны күзәтішке тайор болсаңыз, Сайрус лайқасыны тамаша қылышта давам етейін. Кеттің мұ? Фақат сіз ябыраргенсі. Орғаны кетәсіз. Енді, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Йой, құлис. Құлым, мен пешенамды тұтмақшыман, мәне өзіз келесіз. Хозыр шудақанге 21-ші асыр, техникалар важыланген асыр, бұйырды кешқанды инсон керемес. Өзіңгіз келесіз, ва пешенамгізді шында өттіз. 36-й тұр, сағылам мән. Ей, 36-й шығыш кері ағарай. А, қолы ем тұтса болады мұ? 36-й 3. Тоқтен, 30-ын алдын, шашылмен. 2, 3, 3. 36-й 3. Яқшы бұл норма дегені. Демек, бізіні сұғылығымыз, сұғымыз жойда, сағыламыз. Бай кірсәк бұл. Мархамат. Масқамыз сұраш епті, яң енді қопымыз сұраш епті. Біз әлбәтті қамы текшірулерден өтіп, шын үшін беймал олын қопсыз жүріп. Керейін біттелерден сұрыштырып кетеміз, чіптелер нарқы. Жүдейін тоғыры. Демек, кинотеатрге кіріштен әвәл чіпті олыш керек, әгер тәкіліп номангіз болмасса. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Хормелер, яшылы осыламы, чәрчеу осыламы. Рахмат. Чіптелер нақы қанчы болепті? 15 мін, көттелі үчі. Болелі үчі 6 мін. Кәттелер үчін 15 мін, болелер үчін 6 мінден. Қазір қандай фильмлеріні тамаша қылышыны маслахат бересіз? Енді яшыға қарап, өзіліге талап кіршуатты. Типеді монитор-ләді роликлары бар, яққаныға кіршады. Қанақы кино, жаңе бар фильмлер яш көресі ма? Өзіңіз ақырғы мәтті шу кинотеатрда қайсы фильмні тамаша қылдыңыз? Мәңге көпіро комедия фильмлі яқады. Ва қайсыны бізге тәпсия қылас? Енді комедияға кірсез яқшы, енді кімге қанақады? Ерталіптен кәйфиятын көтерәді. Сізге рахмат. Саламат болин. Алишер Навоий номидаги киносарои пойтахтимизнинг Шайхонтохур тумани, Навоий кўчасида жойлашган. Ушбу кўча Тошкентнинг марказий кўчаларидан биридир. Киносароига 44 28 115 58 68 89 91 ва 141-чи автобуслар орқали боришингиз мумкин. Сиз яшаш манзилингизга қараб ўзингизга қулай бўлган транспорт воситаларини танлашингиз мумкин. Мана азизлар, биз кириб келдик. Булар асосан чипта олганингиз ularni tekshirib turadilar va shuni tekshirib keyin kirgizadilar. 15 mingni sotib olganingiz uchun ayirib tashlaydilar. Ha, hozir yana bir narsa e'tiborimni jalb qilyapti Diyorbek, mana bu yerdagi mashinalar. Menimcha asrlar bo'lib ketdi. Alisher Navoiy nomidagi kinosaroyga kelmaganimga, chunki bu yerda o'zgarishlar juda ham katta. Mana bu mashinani qarang. Oldin bu yerda favvora bo'lardi. Favvora bo'lardi, to'g'ri. U yerda mana kafe hali ham bor. Endi bu yerda men suratga tushishni xohlardim, agar siz selfie qilishga usta bo'lsangiz, mana shu mashina oldida bir chiroyli rasmga tushsak кейін сәрімізді давам еттірамыз. Сәм шасын? Шыма ғалбатты. Хо! Бұны қарай, белімден келі әпті. Майлы, сіз рөлге өтірейін, маутаманнан бараман. О, машинарген. Азизлер, бұ машинаны, моделіні білмейміз лекен. Йо, йо, қойген әнді ке. А, язып қойген ма? Онда кейін оқиымыз, алдың өтіру алейлі. Жүдем. Зор. Ой. Ана. Кеттік. Беслетмам, автомобилге отырыватканда қыз болыға ілтифат қылышны ұнытмайын. Енді нечіл болды бұ машинаға? Немат болыз, ішлеріне қарайын, темірден. Ана, ана, шығы софи қылыш керек. Ана, ана. Рул. Хош, қанды ашырыш керек бұ? Орталы ашылмай апты.
Я мундаг сочилган. Типи келган. Ана ачилди. Ой, қамалып қолдым бекен деп ойладым. А, өзі ачық екенмін. Торзы жүлде ам. To'xtaydi, yopilmadi. Oy, ha, yopildimi? O'zi shunaqa yopilar ekan. Birinchida turgan mashinani qarang, juda ham meni o'ziga rom etyapti. Eng qizig'i mana shu yerda yurimman, Politexnik muzeyiga borganimiz yodingizda? Ha, yodimizda, tomosha qilganmiz. Lekin u yerda bunaqa mashinalar yo'q edi. Qarang, bu Rossiyada ishlab chiqarilgan ekan. 1936-1942 yillarda Gorki shahrida ishlab chiqarilgan ekan. Lekin buni nomini menimcha oldidan o'qib olishimiz kerak. Ha, M1 ekan mana hozir mutaxassislar bizga aytishyapti. Keling, men bir rolga o'tirib ko'ray. Ha, mayli. Oldidan yurib bo'lmasa ekan, bu yerdan harakat qilamiz. Xo'p, panoramaga kirishdan oldin mana shunday zavqli lahza. Azizlar, eng qizig'i eshik teskarisiga ochilar ekan. Avtomat korobka. Rostdan. Ha. Avtomat korobka. Автоматлаштырылган, яни. Хайр. Автомобиль автоматлаштырылган. Біз мана шу машинада панораман сайр қыламыз. О. А, мана бу ерде машинамыз, машина. Асыл модел. BMW. Менің хақиқи еркеклер, мужиклер бамын яқтырады. Чүнки спорт машинасы жүде ем. Шат, мен білім тұрды өзілі, көрасы. Хар томолымыз, көрістім, жүде ем яқын. Дәхшат. Гәп болышым көмәс. BMW. Яке өші фильмлердегі бош қақрамаларыны автоулығы болген. Бұны әлбәтті білмейміз. Azizlar, ushbu mashinalar kino saroyining kirish qismiga joylashishidan asosiy sabab bor. Sababi mana hozir devorlarni kuzatsangiz, u yerda eski filmlardan suratlar qo'yilgan va o'sha suratlarda mana shunday mashinalarning ham rasmlari bor. Demak, ushbu mashinalar bevosita hamda bilvosita filmlarda suratga tushgan. Ya'ni o'sha filmlarda qandaydir rollarni ijro etgan, to'g'rirog'i, rollarni ijro etgan aktyorlar boshqargan bu mashinalar, to'g'rimi? Kuni soy yaxshimisiz? Yaxshimisiz, yaxshimisiz. Biz o'zimiz teatrga keluvdik-a. Ha, mashinalarga berdik dedim. Kinoteatr aylanamiz. Biz kinoteatrga mana ilk qadam qo'yganimizda nimalar ko'zingizga ko'rinishini bilib oldingiz? O'zgarishlar juda ham katta ish jarayoni. Ketdik. To'xtatdiring, to'xtatdiring. Boshqatda men bunga olay. Biz faqatgina hozir kirish qismidamiz. Diyorbek, endi sekingina yo'l ko'rsatsangiz, chunki siz mendan ko'proq kelgansiz bu kinoteatrga. Yo'q, jamchalik ko'p emas, lekin o'zgarishlar juda ham katta. Juda ham chiroyli. Kirish qismini o'zi inson o'ziga jalb qiladi. Demak, biz tomosha qilishda va kuzatishda davom etamiz. Ketdik. Alisher Navoiy nomli kinosaroy poytaxtimizning markazida joylashgan bo'lib, insonlarning sevimli maskanidan biridir. 1958 yilda maxsus qaror orqali poytaxtimizning hozirgi Navoiy ko'chasidan 2 gektar yer ajratildi va tomoshalar uchun san'at saroyi qurila boshlandi. 1964 yilda qurilish yakunlangach, Panorama nomi bilan kinoteatr o'z faoliyatini boshladi. 1976 yilda 600 o'rinli kinoteatr majmuasi qayta qurilib, foydalanishga topshirildi. 2004 yilda Vazirlar Mahkamasining O'zbek kino milliy agentligi faoliyatini tashkil qilish to'g'risidagi qaroriga muvofiq ushbu san'at saroyi Alisher Navoiy nomidagi kino saroyi deb atala boshlandi. Bu maskanda ko'plab katta va kichik kino zallar, ovqatlanish joylari, tomoshabinlar uchun dam olish o'rindiqlari, kichik retro muzey, tir otish maydoni mavjud. Alisher Navoiy nomli kino saroyi yaqindagina qayta rekonstruksiya qilinib, bugungi kunda yangi qiyofada tomoshabinlarni o'z bag'riga chorlamoqda. Unda biz ketamizmi? Nima qilamiz? Sir bor ekan, Nobodoga. Sir otamizmi? Ha, otamiz kerak. Lekin ehtiyot bo'ling, yutqizib qo'yasiz agar men bilan bellashmoqchi bo'lsangiz. Asalomu alaykum. Sizga avtomat tomonga qarab boraman. Assalomu alaykum. Avtomat men tomonga qaratar ekan. Assalomu alaykum. Bitta sir otish necha pulga tushadi bizga? Bitta 1000 so'm. Nechta otasiz? Farqi yo'q, o'zi prizlari bormi, qanaqa bo'ladi? Sovg'alari? 45 ta otsak 45 ballardan. Tepa-teng berishingiz kerak bizga o'q. 3 ta 3 tadan bo'lsa ham, qani kim ko'p tekizish. Keling, 5 ta 5 ta bo'lsin-da. Kim agar 3 tadan kam mo'ljaliga ura olmasa, o'sha yutqazadi va keyin o'ylab ko'ramiz, baribir yutqazasiz, bilaman. Ko'ramiz, ko'ramiz. Bir dastimiz davomida bilib olasizlar azizlar. Hozir biz sirotish bellashuvini Diyorbek bilan o'tkazamiz. Menga hozir eng yaxshi miltig'i bering. Meni qo'llab-quvvatlab turinglar.
Ana, yaqindan ko'ramiz hozir. Ha, bu qoraga bittasi qoraga chiqib ketibdi. Hisoblanmaydi, doiraga kirmaydi. Lekin to'rttasi hisoblanadi. 29 sovg'a ololmadingiz Diyorbek. Ha, o'zingizni ko'ramiz hozir. Endi mening navbatim. Yordam beraman hozir. Qaysi rangidan bo'lsa? Qizilidan boshlayveramiz. Xo'p, yashilidan. Ana shunaqa bo'ladi, yordam. Sizga yordam beraman. Oxirgi urinish. Eslatma, o'yin vaqtida raqibingizni atayin chalg'itishingiz g'irromlik sanaladi. Yes. Boyaman necha yig'dim? Yo'q, qo'lim qaltirab qoldi azizlar, chunki bu juda ham og'ir. Endi qo'limni qaranglar ingichkaligini. Boyaman necha yig'dim? Hisoblaymiz. Xo'p, 27. Ma 20 yigirdim. 8. 16. 8. 24. 30. Ha, kim yutdi? Men. Men yutdim azizlar. Men yutdim. 30 ga 27. 30 ball yig'dim, lekin bizda 30 ballga sovg'a bermaydi. Agar siz bu yerga kelib 45 ball yig'sangiz, eng kichkina sovg'achalardan boshlab sizniki bo'ladi. Biz esa davom etamiz. Bu yerda hozir mana shu kinosaroyni mutaxassisi bizni kutyaptilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hormang, sizni endi biroz vaqtingizni olamiz. Mana shu kinosaroy haqida bizga ma'lumotlarni bersangiz. Demak, ancha bo'ldi Diyorbek bilan bu yerga kelmaganimizga. Diyorbek 1 yildan oshdi ekan. Yo'q, undan ham oshgan. Men bilmayman, aniq qachon kelganmiz, chunki kelganimizda umuman boshqacha edi. Ta'mirlar ishlari boshlangan va u yakunlangan. Bu yerda mashinalar qo'yilgan va turli xil chiroqlar o'rnatilgan. Qachon ochildi qaytadan? Bu kino saroy o'zi qurilgani 1964-yil qurilgan bu kino saroy. Demak, bu yil nechinchi yil bo'ldi? Bu yil 57 yil. 57 yil bo'ldi. 57 yil deganda ta'mirlandik, bu yerda ta'mirladik. Kino saroyimizni ta'mirlash ishlarini tugatdik. Qachon ochildi karantindan keyin? Karantindan keyin qachon ochildi? 5 sentyabrdan. 5 sentyabrdan tomoshabinlarning kelishi qanaqa? Endi kelishi karantin bo'lgandan keyinmi, sal susroq. Endi biz sayrimizni qayerdan boshlashimizni, to'g'riroq davom ettirishimizni xohlaymiz. Ikkinchi qavatdan boshlaymiz hozir. Ikkinchi qavatga chiqamiz. Ikkinchi qavatga aylanib chiqib ketdik. Hamma joyi. Qanday zaldi? Birinchi zal, bu yerda ikkinchi zalimiz bor. Pastda 3-chi, 4-chi zalimiz bor. Aylanib chiqamiz, katta zalga yo'l olamiz. Va yana bir narsalar, mana kirishingiz bilan, bu yerga ko'tarilishingiz bilan oldingi ko'rinishi shunday bo'lganmi? Sirk oldidagi anaqa bino, qana oldin nima bo'lgan? Eski nomini bilmayman, o'sha bu. Bu yerda mana aktyor aktrisalarning suratlari, Munavvar Abdullayeva, Fatima Rajametova. Endi zallarga kirsak ham bo'ladi. Umuman aytganda, mana Diyorbek rasmlarga hozir e'tiborlari jalb bo'lyapti. Rasmlarni ko'rib to'g'risi hayratlanib qoldim. Har xil filmlar, o'sha biz uchun qadrdon bo'lgan filmlardagi suratlar bu yerda namoyon bo'lyapti. Va haqiqatan ham kinoni muhitiga olib kiradi bu joy. Filmga albatta biroz ertaroq kelishadi tomoshabinlar, ayniqsa premyeraga kelishganda bu yerlarni tomosha qilishlari, suratga tushishlari, zerikkanlarda Diyorbek kabi sir o'ynashlari ham mumkin. To'ppa to'g'ri, yutqazib chiqib ketishlari ham mumkin. Ana shunaqa. Endi esa biz zalga va nihoyat zalga kiramiz. Katta zaldan boshlaylik. Mana, marhamat. O'z boshlab bering. Sizga kirgazib qo'yaman. Katta zalimiz bular. Mana o'sha mashhur panoramaning eng katta zali. 1987-li o'rinli. Bu yerda hamma qulayliklar yaratilgan, qilingan hammasi. Har xil tadbirlar bo'ladi. Bolalar uchun masalan yo'lka aralari bo'lyapti, archa bayramlari bo'lyapti. Ayollarimiz 8-marta konsertlar bo'lyapti.
Hamma qulayliklar bor, joylar ana qilingan bu yerda. Yana bir narsasini e'tiborga olishimiz kerak. Bu yer qayta ta'mirlanmagan bo'lsa-da, lekin yaxshi saqlangan. Ha, yaxshi saqlangan bu yerda hammasi. Va yana bir narsa, bilasizmi, Diyorbek, aynan birinchi qatorda o'tirasizmi yoki oxirgi qatorda o'tirasizmi? Sahna bir xil ko'rinadi. Chunki ovozlar bir xil eshitiladi, chunki har bir ustunda mana hozir operatorlarimiz ko'rsatishadi, bittadan kolonkalar joylashtirilgan. Lekin tan olish kerakki, o'rindiqlar biroz kichkina. A, kichkinami? Kichkina bo'lsa, ham meni oyoq deb qoladi oldi o'rindiqqa. Siz odammas. A, uzunasiga. Ha, uzunasiga. Men bu eski o'sha paytdagi. O'sha paytda 57 yil bo'ldi-yu bunga. Yarim asrdan oshib ketdi bu. Kreslodan turganiga bet. Biroz pastga tushdik. Lekin ishlaydiganlari oltindan. Oy, sariq bo'yalgan. O'zimizni xursand qilamiz-da. Agar ruxsat bersangiz, sahnaga chiqib biroz biz ham o'zimizni aktyor aktrisadek his qilsak, nima deysiz? Ha, premyeraga chiqqandik, ha. Premyeraga chiqdik. Tasavvur qiling, men kostyum shum galstukdaman, ketdim. Assalomu alaykum, Alisher Navoiy nomli kino saroyiga tashrif buyurgan aziz mehmonlar. Mana bugun azizlar Sayr Uz loyihasining ijodkorlari bilan birgalikda bir loyiha tayyorlaganmiz va mana shuni katta premyerasi. Marhamat, Qunduz xonni taklif qilamiz hozir biz sahnamizga va rejissyorimiz Asqar aka Bekmurodov. Aslida rejissyor menman. Hazillashdim Jamshid aka. O'rta o'tirdilar, Murod olib qo'y. Shu yerga qarsak qo'yib yuborasizlar. Ha, rahmat, rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xush kelibsizlar. Premyera bilan tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Qanday bo'ldi mana shu yergacha yetib kelish, shu ijod jarayoni? Bir hayajonlar bilan kirib keldik endi betga. Bir betdan o'tgan mashhur aktyorlarimizni anaqalari bosdimi, bir buqlar anaq qildimi? Sal salovatni anaq qilib hayajonlar bilan kirib keldik. Qunduzxon, siz ham aytingchi, mana shu loyihada siz uchun, mana shaxsan siz uchun kadr ortida ishlash qanday bo'ldi? Juda ham yaxshi bo'ldi. Kadr ortida men pardozchi bo'lib ishladim. Aynan sizni pardozlaringizni ham o'z qo'llar bilan qilganman. Va bu yerga qanday shofyor bo'ldim. Pardaning orqasida nimadir bormi? Eslatmam. Bir vaqtda tengma-teng gapirilganda tomoshabin tushunmay qolishi mumkin. Bor? Nima bor? Bor. Bitta anaqa chiqadigan, tepaga chiqadigan karkaslari bor, kolonkalari bor. Shuni yonidan bundan mo'ralasak bo'ladimi? Ichkari tomoniga mumkinmi qarash? Imkoniyati bormi? Mana bor, orqada bor, orqadan qarasa. Azizlar, menimcha shaxsan menga qiziq, har o'tirganimda orqasidan borgan. To'g'ri, to'g'ri. Azizlar, biz doim ushbu monitorni oldi tarafdan ko'rganmiz. Endi unni orqa tarafida bizni nimalar kutayotganini hozir bilib olamiz. Ketdikmi? Ketdik. Hozir bo'ldi. Anaqalarimizda bor, yerto'lamizda bor, Greenburning xonalarimizda bor. Ayo'q. Demak, hozir mana shu zalni, ya'ni monitor orqa tarafga o'tyapmiz. Orqa tarafiga o'tyapmiz. Hozir bu yerda sahnani orqa tarafi, ekranning orqasi karkaslar bilan bezatilgan. Va bu yer podvalga tushib ketish kerak ekan. Yerto'la. Ha, yerto'lamiz bor, grim xonalarimiz bor. Ko'ramiz. Degan har xil har bir aktyor, aktrisalar uchun har grim xonalar qilganmiz. Demak, bu yerda san'atkorlar xonasi, bemalol kirib, pardozlarni qilib, so'ng sahnaga chiqishlari mumkin tomoshabinlar oldiga, to'g'rimi? Bu yerda kiyimlarni almashtiradigan xonalar, bu yerda pardozandoz qiladigan alohida erkaklarniki, ayollarniki. Eslatmam, har qanday holatda ham kamtarlikni unutmang. Diyorbek, o'zingizga qarab oldingizmi? Biz yana boshqa zallarga borishimiz kerak, chunki bizni yana 9 ta zal kutyapti azizlar. Ketdik. Har bitta zalga bittadan kirib chiqamizmi? Azizlar, mana juda ham ko'p bu yerda zinalar va pastga tushganingizdan so'ng mana aytib o'tganlardek grimxona bor, pardozxona, barcha sharoitlar yaratilgan. Biz hech qachon o'sha monitorni orqasini ko'rmagan edik, orqa tarafini. Mana bugun Sayr Uz loyihasi sababli orqa tomonda nimalar bo'lishini, nimalar borligini bilib oldik, to'g'rimi? Asqar aka, keyingi zalga nechta odam sig'adi? Keyingi zalga 120 tali. Bu yerda hozir juda ko'plab premyeralar, filmlar namoyish etilayotgan ekan. Ma'rufxon akani ko'rib qoldik. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Yaxshimisiz? Tinchmisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, ko'rib qo'ying. O'rtaga turib oldingiz. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Rahmat bizga. Adashmasam, bu yerda sizni hozir filmingiz ketyapti, ya'ni bosh qahramon rolidagi yolg'iz bo'ri. To'g'ri. Hozir rejissyor kim? Rejissyor Ikrom Ali. Aha. Ikrom Ali rejissor bo'lganlar bu kinoda. Endi hozirgi kunda mana panoramani juda ham chiroyli qilib yuborishibdi.
o'shanga ko'rish maqsadida, ya'ni yangi kinolar kelgan ekan, qanaqa saviyasi qanaqa degan maqsadda bir ko'rib, o'zimizga xulosa qilib ketyapmiz. Yolg'iz bor premyerasini qilgan paytimizda, karantindan oldin edi, 8 ta zal ochganmiz. Mana mashhurda panoramada 8 ta zal to'lgan. Endi biz kerakligicha taklifnoma berganmiz, lekin bunchalik ko'p odam keladi deb o'ylamaganmiz. Mana Ma'rifxon, hozir siz bu yerda premyeralarda ishtirok etib sahnalarga chiqyapsiz, lekin shunday paytlar bo'lgan, mana biz hozir sahnaga chiqmayapmiz, tomoshabin sifatida ko'ramiz. Mana shunday paytlar bilan hozirgi paytni solishtirib, qalbingizda nimalar kechyapti? Endi o'sha paytda biz to'g'ri aktyor sifatida emas, bir oddiy tomoshabin sifatida kelardik, tashrif buyurardik, ko'rganmiz kinolarni. O'sha paytidan bizda balkim yuragimizda aktyorlikka bo'lgan qiziqish uyg'ongandir, balkim. Balkim kelgan odamlardir qanaqadir orzu bilan chiqib ketishar shu yerdan, mana panoramadan. Ichimizdan o'tgan bu fikrlar, bu orzu, bu maqsadlarimiz mana shu kunga kelib, alhamdulillah, Xudoga shukr, shu kunga kelib mana erishdik deb bilaman. Demak, orzular ushaladigan maskanda turibmiz aka azizlar. Sizga esa rahmat. Sog' bo'linglar, sizlarga ham omad. Rahmat. Biz esa salomat bo'ling. Zallarni aylanishda davom etamiz. Ketdik. Rahmat. Endi hozir mana ketishimizda bitta narsa jalb qilyapti. Haliginda ham e'tiborni jalb qilgan edi. Mototsikllar. Bu yerda suratga tushmasak bo'lmaydi, Diyorbek. Meni asosiy bilasizmi? Juda ham yaxshi ko'rasiz, deng. Sevimli mashg'ulotlarimdan biri selfi qilish. Endi bu mototsikllar bilan selfi qilishimiz kerak. Bu mototsikllar qayerdan kelib qoldi? O'zi to'g'ri aytayapmanmi nomini? Mototsikllar o'sha O'zbek filmdan bizaga taqdim etildi. Podarka. Sovg'a naqasida remontdan keyin 8 ta mototsikl. Yuradimi bular yoki? Hammasi yuradi. Tasavvur qildim o'zimdan. Qarang, qarang. Ovoz anaqa. Panorama. Panorama. Mana anaqalar bor, har xil. Azizlar, mana hozir film tugadi va filmni tomosha qilib chiqayotgan yurtdoshlarimizdan taassurotlarini so'ramoqchimiz. Assalomu alaykum, chiqib o'tiringlar, chiqib o'tiringlar. Assalomu alaykum. Qaysi filmdan chiqdinglar? Qaysi filmdan chiqdingiz? Voy, ne voy, deysiz, voy. G'alatimasin. Qaysi filmdan chiqdingiz, aka? Qaysi filmdan chiqdingiz? Uylangim kelmayapti degan kino. Uylangim kelmayapti? Qiziqlar kelsizmi? Shu uylangim kelmayapti. Ko'rib ol dedingizmi? Yoqdi film. Menimcha ichkarida hali film davom etyapti. Sekin ochib qaraymiz. Bitta qaysi kino? Yana bitta eshik bor ekan. Sizdan salom yo'llab sizga o'kinchli xabar qilamanki, yana sekin nasib aylasa yaqinroqda yo'l sari yo'lga chiqamiz. Hozir bu zalda asqar aka film namoyish etilayotgani uchun biz tomoshabinlarga xalal berishni xohlamadik, kirmadik. Shuning uchun biroz mo'raladik, xolos. Endi esa bu yerga oddiy tomoshabin kelib, ko'rish imkoniyatiga ega bo'lmagan kinoteatrning o'ziga xos sirlari bor ekan. O'sha sirlardan bizni voqif qilsangiz, ya'ni o'sha sirlarni bizga ochsangiz. Bo'ldi, hozir orqasidan kinozal orqa operatorlik xonasiga o'tamiz, o'sha yerdan kino qo'yiladigan joydan. Ko'rasizlar, qaysi kino maynto'lni ko'rsatyapti ham. Demak, kinoteatrning yuragiga borar ekanmiz-da. Ana, azizlar, kinoteatrning yuragi qayerda joylashgan va u nimalarga qodir ekanligini bir necha soniyadan so'ng bilib olamiz. Va bunday imkoniyatlar faqat bizga bo'lyapti. Sayruz loyihasini tomosha qilganlarga ham. Asqar aka, aynan mana shu yerga, barcha nima zallarga bir vaqtni o'zida filmlar namoyish etiladi, to'g'rimi? Bir vaqtni o'zida 4 ta zalda bir xil kino qo'yishimiz tomosha etishi mumkin. Bitta zalni o'zida. Ha, bitta joydan 4 ta zalga kinoga uzatiladi. 5 ta zalga uzatiladi bu yerdan. Boshqa zallarda alohida-alohida o'zini? Alohida-alohida kinolari, anaqalar operator nima deydi, mana ishlaydi. Aha. Tushunarli. Mana hozir biz kirib boryapmiz. Ehtiyot bo'linglar. Bu yerda turli xil monitorlar, ya'ni hozir mana bu filmlar menimcha ekranlarda namoyish etilayotgan tomoshabinlar ko'rayotgan filmlar bo'lsa kerak. Mana mana hozir kirgan 6-chi zalimizda kino ketyapti bu yoqda. Mana 1-chi monitorimizda, 2-chi monitorimizda Yolg'iz bo'ri. Aha, hozirgina biz aktyor bilan gaplashdik. Ham 8-chi zalimizda film tugadi. Film tugadi. Uylanishni xohlamayman degan kinomizda anaqada ketyapti mana 9-chi zalimizda. Azizlar, aynan mana shu yerda 4 ta zalga birdaniga filmlar taqdim etiladi. Hattoki 5 ta zalga. Konsertlarni, tadbirlarni syomka qilish
үшін құрылыған залымыза бұл. Шынарлы. Мана біз қазір 350 орылы залдамыз. Асқар әке, мені бір сабы алқиына епті. Мана 57 елден бері ұшбу киносарай тамашабиллеріні өз бағырға чарлай епті. Түрлі қыл фильмлерді намайш еті епті. Қандайдыр тарихи біз көр алмаген малыматлар мы, манбалар мы бар мы? Siz ko'ra olmagan nimalar asosan? Masalan, oldin hozirdagi haligi nima edi? Nimada ko'rsatardi? Projektor. Lentada ko'rsatardi. Lentada. Kappa 300 degan apparatimiz bo'lardi. Hali ham bor bizda. Olib chiqasizmi? Ushlar tomosha qilsak yaqindan. Yaqindan tomosha qilib olib chiqamiz. Ketib ko'ramiz. Ko'rsak ko'ramiz. Kappa 3 nomi hali ham bizda saqlanadi. Kappa 3 kinoteatrlarda yo'q. O'zbekistonni hech qatidan topa olmaysizlar bunaqa. Agar lent tarixdan boshlasak, lentalar lentali Кинола обкесейла, беймала қойып бершім имкониятымызы бар. Жүзе яқшы, онда біз қазір ұша тарихке бір назар ташылаймыз, кеттік? Кеттік. 300 дейлады бұ аппаратымыз аны. Лентада, мәне лентада қойып. Бірден? Бірден кино қойлы қойылады мәне. Әлем бар. Халиям кесейла. Халиям бар. Бұл қорсада да? Режиссерларымызға. Ана қыламыз, ілтимас қыламыз. Агар обкесейла, мәне қойып бершім имкониятымызы бар. O'zbekistonni hech qatida yo'q, bunaqa yarim asrdan beri bunaqa apparatlarni saqlab, ko'rsatib ana qilgan joyi. Hozir olib kelsangiz, isbot bilan qo'yib ham beraman. Prezidentimiz Islom Karimov kadrlarini ko'ryapman. Demak, bu yerda hujjatli film kadrlari bor. Yaxshi, mana azizlar, tarixga haqiqatan ham nazar tashladik, chunki hozir hamma elektronni chiplar, fleshkalarga o'tib ketgan paytda bunday narsalar qadrdon, qadrli. Mana shunday katta-katta proyektorlarni o'rnini endi to'g'ri aytdim-a, proyektor. Proyektorlarni o'rnini mana shunday kichkina jajji proyektorlar egalladi azizlar. 21-asr va biz davom etamiz. 3-ta eski qadimiy proyektor-a. Mana bu Hava bir turadı, bir de soğut için böyle. Katta tok buna işliydi, 380'da işliydi bu aparat. Talep cevap veren. Biz devam etmemiz Sayrız Loyakası'nı tam aşaklayın. Aynen, bana şu Sayrız Loyakası'nı siz bana şunu deyin asrani koşuyu guvah bulayapsız. Albatta. Alisher Navoiy nomli kino saroyiga kelish uchun 5 sabab. 1-sabab: Alisher Navoiy nomli kino saroyi poytaxtimizning markazida joylashgan. 2-sabab: Ushbu maskan bugungi kunda qayta ta'mirlanib, yangicha ko'rinish kasb etgan. 3-sabab: Kino saroyiga kirish chiptalarida bolalar uchun chegirmalar mavjud. 4-sabab: Bugungi kunda kino saroyida tarbiyaviy ahamiyatga ega, mazmunan boy hamda tarixiy filmlar namoyishi yo'lga qo'yilgan. 5-sabab: Ushbu maskan mamlakatimizning eng yirik kinosaroyidir. Mana biz dam olish kunida maz qilib kinoteatrni aylanib chiqdik. Endi esa menimcha nima qilamiz? Film tomosha qilish kerak. Bu yerga kelib, film ko'rmasdan ketishning iloji yo'q. Siz hozir qaysi film tomosha qilmoqchisiz? Menga farqi yo'q, lekin bir dam oladigan maz qilib, boshdan oxirigacha qanaqa vaqt o'tganini bilmay qoladigan kino ko'rgim keladi. Haqiqatan ham madaniy hordiq beradigan. Keling, biz Jahongir Qosimovning Ibrat filmiga kiraylik va ijodiy jamoamizni ham taklif etaylik. Mayli, Ibrat filmini tomosha qilamiz. Albatta, tomosha qilamiz. Azizlar, siz Milliy telekanalda Sayruz loyihasini tomosha qildingiz. Alisher Navoiy nomidagi kino saroyiga keling va bu yerda didingizga, dunyo qarashingizga mos filmni tomosha qilib ketasiz katta ekranlarda. Panorama deylik. Panoramada. Panorama. Biz esa Ibrat filmini tomosha qilishga ketdik. Ketdik.